assalomu alaykum global maydonlarda e'tiborimizni tortgan ayrim voqea hodisalar tafsiloti bilan xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda vashingtondagi studiyamizdan men dilshod asadullayev rossiya ukraina bo'ylab aholi turar joylarini nishonga olar ekan aqsh davlat kotibi entoni blinkin keskin bayonot bilan chiqdi kongress kiyev ilhaq bo'lib turgan harbiy yordam uchun byudjetni tasdiqlashi kerakligini ta'kidladikongress that... prezident so'ragan qo'shimcha byudjetni tasdiqlashi muhim aks holda ukraina shu kunga qadar erishganlari va biz yetkazgan yordam yo'qqa chiqadi dedi diplomat ekspertlarga ko'ra sobiq prezident oq uyga intilayotgan nomzodlar ichida yetakchi donald trump kongressdagi partiyadoshlariga jiddiy ta'sir o'tkazmoqda vakillar palatasida ko'pchilikdan iborat respublikachilar aqsh meksika chegarasini yopish milliy xavfsizlik uchun dolzarbroq ekanini aytmoqda sobiq prezident tramp respublikachilardan prezidentlikka yakuniy nomzodga aylanadigan ko'rinadi uning ukrainaga doir bayonotlari tarozi pallasini bosmoqda yordamni to'xtatish bilan u bayden ma'muriyatiga to'sqinlik qilmoqchi dedi ekspert shanba kuni nevadada so'zlar ekan tramp kongressni byudjetni tasdiqlamaslikka chaqirdi So baydenning chegara and... xavfsizligi choralari noqonuniy immigratsiyani to'xtatmaydi u migrantlarga amerika eshiklarini ochiq qoldirib ukraina kabi davlatlarga milliardlab dollar yo'llamoqchi dedi Trump. vakillar palatasining ukraina bo'yicha kengashi 30 yanvar kuni kiyevni dastaklashda davom etish lozimligi haqida so'zladi ana shunday qonunchilar orasida Maryland shtatidan vakillar palatasiga saylangan respublikachi endi harris ham bor Is issue... aslida bu demokrat yoki respublikachilar o'ngchilar yoki so'lchilar muammosi emas bu amerikaliklarning umumiy muammosi shu kursni davom ettirayotganlarni olqishlayman dedi qonunchi <laughs> demokrat marsi kaptur aqsh yordami favqulodda muhimligini aytadi. Xalqimiz va kongress dunyo bo'ylab ozodlikni dastaklaydigan tashqi siyosatimizga sodiq ekanini ifodalaydigan fursat keldi dedi u yevropa liderlari xususan fransiya prezidenti emmanuel makron rossiya g'alabasi nimani anglatishi borasida so'zlab ogohlikka undamoqda so rossiya short... qisqa yo uzoq fursatda erishajak g'alaba badali barchamiz uchun og'ir bo'ladi oqilona yo'l joriy va kelasi yillarda ukrainani qiymatidan qat'iy nazar dastaklash bo'ladi dedi makron ekspertlarga ko'ra rossiya rahbari putin ukraina bo'yicha kursini hozircha o'zgartirmaydi va aqshda noyabrda o'tadigan saylov natijalarini kutadi u oq uyni tramp qayta egallasa ukrainaga yordam to'xtashidan umidvor rossiyaning ukrainaga bosqini ortidan shvetsiya va finlandiya nato safiga qo'shilish uchun ariza bergan edi finlandiya o'tgan yil blok a'zosiga aylandi yaqinda turkiya roziligini olgan shvetsiya endi blokda yagona to'siq bo'lib turgan vengriya roziligini kutmoqda aqsh davlat kotibi budapeshtni tezroq qaror qilishga undamoqda Shvetsiya alyansga har sohada yirik imkoniyatlarni taqdim etadi vengriya bu mamlakatni blokka qo'shish jarayonini yakunlashi kerak umid qilamanki parlament buni qisqa fursatda ijobiy hal qiladi dedi diplomat bosh vazir viktor orbanning fides partiyasi qonunchilari shvetsiya arizasi bo'yicha ovoz berishni bir necha bor kechiktirdi o'tgan hafta orban shvetsiya arizasini dastaklashga tayyor ekanini parlament fevral oyida yig'ilgach ratifikatsiya masalasi hal bo'lishini bildirdi muxolif qonunchilar navbatdan tashqari sessiya chaqirishni talab qilmoqda parlament spikeri ovoz berish uchun favqulodda zarurat yo'qligini bildirdi fides partiyasi shvetsiyaning vengriyada demokratiyadan chekinish kuzatilayotganiga doir tanqidlarini qoralamoqda képviselő... shvetsiya siyosiy elitasi so'nggi 10 yilda vengriyani qator jabhalarda tanqid qilib kelmoqda bu mamlakat bilan bir blok doirasida hamkorlik qilishdan avval siyosiy konsultatsiyalarga ehtiyoj bor dedi rasmiy tahlilchilarga ko'ra vengriya o'z kuchini namoyish qilib qo'ymoqchi To... nazarimda viktor orban ba'zan g'arb mamlakatlariga do'q qilib qo'lida kuchga ega kartasi borligini eslatib turadi korrupsiya qonun ustuvorligi va demokratiya darajasi bo'yicha tanqid qilishdan avval buni unutma deyayotganday deydi ekspert uh, o'tgan hafta shvetsiya bosh vaziri urbanning budapeshtga taklifini rad etgan ikki lider payshanba kuni brusselda yevropa ittifoqi sammiti doirasida uchrashish kutilmoqda rossiya rahbari vladimir putin esa shvetsiya natoga qo'shilsa javob chorasi ko'rilishini bildirgan pokistonda 8 fevral kuni saylov balujiston viloyati markazi parlament uchun kurashayotgan partiyalar plakatlari bilan to'lgan partiyalardan norozi yoshlar saylovda qatnashmasligini aytadi <laughs> <laughs> baluch talabalar tashkiloti yig'iniga kelgan yoshlar partiyalar bu viloyatda biror ijobiy o'zgarish qilishiga ishonmaydi <laughs> siyosiy partiyalar pand berdi na ta'lim na infrastruktura na tibbiyot na boshqa bir yo'nalishda o'sish kuzatildi shularni bila turib biror partiyaga ovoz berish mumkinmi mü? deydi abdullaatifbalujistonning aksariyat yoshlari aynan shunday fikrda balijiston maydoni bo'yicha pokistonning eng yirik viloyati biroq unda mamlakat aholisining bor yo'g'i olti foizi istiqomat qiladi tabiiy resurslarga boy balijiston taraqqiyoti boshqa viloyatlarnikidan ancha ortda so'nggi o'n yillikda xitoydan kirgan yirik sarmoya viloyat iqtisodini tiklay olmadi xorijiy loyihalarga start berilishi bilan viloyatda yigirma yildan beri keng ildiz otgan separatist guruhlar isyoni kuchaydi talabalar qurollangan guruhlar odamlarni garovga olishi va qatl etishi hollari odatiy tus olganidan shikoyat qilmoqda right yashash huquqimiz yo'q ekan nimadan umid qilaylik deydi ahmad <laughs> hukumatdan yo'qolgan shaxslarni qaytarish talabi bilan chiqqan yangi harakat yoshlar orasida mashhur islomobodga norozilik marshiga boshchilik qilgan mahrang baluch viloyat poytaxti kuetada qahramonlarday qarshi olindi uning balichilar birligi koalitsiyasi parlamentning siyosiy yo'lidan bormasligini ma'lum qilgan chekka hududlarda adolatsizlik hukmron oddiy odamlar esa huquqlarini bilmaydi biz ularga zarur axborot berib o'z huquqlari uchun kurashishni o'rgatamiz albatta huquqni ta'minlashga hukumat va parlament mas'ul biz ularni o'z vazifasini bajarishga majburlaymiz deydi mahrang ekspertlarga ko'ra to'rt viloyat ichida aholisi eng kam balujiston manfaatlari pokiston parlamentida ahamiyatsiz ko'riladishuning uchun ham asosiy partiyalar parlamentda ko'proq o'ringa ega panjob va sinh kabi aholisi ko'p viloyatlarga e'tibor qaratadi balujiston siyosatchilari ular bilan ittifoqchiga aylanadi xolos deydi ekspert

shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz bizni amerika saytida hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatib boring ko'rishguncha